Всем привет, qizlar, yaxshi yuribsizlarmi? Men hozir maktabdan keldim. Biza bugun deganam bilan piknik qilamiz. Juda ham qiziqarli video bo'ladi. Chunki piknikka biz unaqa oddiy qilmaymiz. Juda ham sizlar uchun qiziqarli qilib, maza qilib o'tkazamiz. Xonimdaman kiyimlarimni almashtirib olay. To'xtang, siz like va podpiska bosib qo'ymadingiz-ku, bosib qo'ying. Unaqa qiyin ish emas. Sizdan faqatgina shuni so'rayman. Videoni bemalol maza qilib tomosha qiling. Qaysi fotokam kiyib olsamki, bunaqa pushti jigarangligimi yoki bunaqa oq serdichka, siyoh rang serdichkaligimi? Mana shuni qiling. Вот так kiyinib bo'ldim. Вот shimni kiydim. Chunki havo quyosh bo'lib ketmagan, salqin zo'r havo. Eng asosiysi yomg'ir yog'masin. Men ko'p narsa olishim kerak, так что men shunga narsalarni so'raman. Birinchi o'rinda bilet olamiz, ya'ni yerga solish uchun. Вот deyimizga solgani. Bitta zo'r narsa, men issiq suv qo'yib qo'yganman. Biz o'ta Big Bon, ya'ni lapsha ichamiz. Yo-mayo. Bu shuning uchun kosa docha yegani, sizlar g'oradingizlarmi bilmadim, docha yegani, farg'onalilar g'oradiydi. Xullas docha yegani, tuz va baklajkaga issiq suv olamiz va oddiy suv ham ichgani, napitka ham olsak kerak. Вот mana bitta turgan stikerlar bekorga qo'yilmagan. Buni sababini bitta videoda aytganman. Xullas sababi bor. Hozir ko'p gapirishga vaqtim yo'q. Aytib qo'y qolay, ekranni foniga chiroyli rasm tushishi uchun mana shunaqa piknikligini bildirish uchun yozib va shunaqa rasm qo'yib qo'yganman. Qayerga tushishini bilmayman, shuning uchun hamma yog'iga qo'yganman. Bitta odam buni piknikligini bilib, bu rasmlardan bilib kirib ko'rishi uchun. Qanaqa yondiradi, yondavay. Xullas qanaqa yonardi? 23 gradus, a? Endi 24. Menga qanaqasi qo'ydim? Hozir to'xtaylik. Endi ko'raylik. 25. Endi men qanaqasi qo'ydim? Hamma. Qirab o'tkazilgan edim. Quyidagi sulik. Вот g'o'rachilar, dovchichilardan oldim va pul. Ha, albatta 50 ming ishlatmaymiz. 2 kishi 20 mingni ishlatamiz. Endi non ham olishim kerak. Mana Arafatam kelibdi. Men chekdimda. Suvlar olaman, pullar, non. Anda video bor. Также mani зрениямda qo'yadi-ku. Do'kon emas ekan. Anu, valda katta xotin ko'z renalarimdan Arafatda bo'lyapman. Yo-mayo. Xotinim hayrondim, nega meni videoga oldi deb. Bo'lsin, mayli. Ana shunaqa deydi, nima deysizlar? Lag'imga kirmasin. Keyin bitta qizda komment o'qib qoldim-da. Nimaga oldingidaqa videolarni kulib olmayapsiz debdilar. Har gapirganda tirjab gapiringmi? Qanaqa masalan, menimcha xomush bo'lgan videomni ko'rgansizman, chunki masalan mana videodan oldin nima bo'lgan, balki videodan oldin yig'lagandirman yoki problemam bordir. Endi bilmadim, har doim kulib yura olmaysiz yo'qda. Hech shunaqa. Yajbor sizlarga yaxshi kayfiyat bilan ishga harakat qiling. Kep bugun yomg'ir yog'ar ekan, hozir havoni ko'rsam. Omadimizda bizim, nima deysizlar? Salom. Ana, biz ko'rishdik. Ana endi magazinga. Da, mana Arafatda ham puli bor. Men 20 ming ishlatdim. Qaranglar, qanaqa chiroyli osibdi. Magazinga keldik. Yomg'ir. Nima qilamiz endi, yomg'ir yog'ib, voy shu tez yog'yapti. Yomg'ir yog'ib ketgan sababli men bitta Arafatda uyda qilmoqchimiz. Chunki men bitta o'zi biz chiroyli joy topdik, lekin yomg'ir yog'gani uchun shu yerda qolamiz. Daraxtlardan tushmayapti yomg'ir. Вот так. Biletlarni ham chiroyli qilib olamiz. Boya magazinda Arafatda puli magazinchiga tushib qopti. Biz qidiramiz deb ko'chaga Big Bonni qo'limizda chiqib ketib qopmiz. Magazinchi pulini to'lamasdan chiqib ketishyapti deb o'ylab qopti. Uncha ko'p yeb o'tirganlarimiz yaxshi ko'rsatolmaganman, chunki men telefonimda hozir o'zingizlar ham ko'rasizlar, Doraemon Utopia ko'rdik. Men uncha yaxshi ololmadim. Arafat esa faqat video o'tirgisi kelmadi, maza qilib gaplashgimiz keldi. Shuning uchun ham ko'proq gaplashdik, lekin iloji boricha ko'rayotganidek video hali oldinda minutlari ko'p. Juda ham qiziqarli bo'ladi. Так что like va podpiska bosib qo'yinglar. Biz maza qilamiz-da, shunaqa. Yaxshi yerga kirib yomg'ir yog'ib ketdi. Unchalik yomon yog'yapti. Hozir ko'rsataman keyin. Bozorligimizga rastakovka. Chipsik oldik 7 millik. Bitta Big Bonchik. Bitta moroznichik.
Qurt biz ana tuzga maydalab do'cha bilayman. Bu yerda esa biz chiroyli qilib begona tayyorlab oldik. Ma'rifatga muzikalasini tayyorlamoqchi edim. Ezma chiroylim tufayli Arafat narsalarni joylab bo'ldi va umankini mana shuni tayyorladik. Va aytganchilik suvimiz ozgincha sovib qolibdi. Biz Arafat uyida qilishimiz bilmagandik. Bo'lmasam shuni Arafat uyida qaynatib olardik. Shuning uchun ham suvimiz ozgincha sovib qolibdi. Mayli, lekin pishdi. Judayam sekin pishdi. Lekin mazza qildik-da xullas. Вот bizga sharoit zo'r o'sha. Mezza yomg'irlarda zo'r havo bor. Mana qaynoq suv Arafatga. Ko'rishinglar mumkin. Shokoladli ham olib turibdi. Olma bodring ham turibdi. Qaranglar qanaqa chiroyli qilib yesak. Endi piknik bo'lgandan keyin boshqa qatdan ko'rsaman. Вот, pishyapti. Chiroyli emasman. U meni umuman chiroyli deb hisoblamaydi. Lak. Qizlar nafit ko'moqchi edik. Magazin tezroq bo'linglar, klientlar ko'p deganga esimdan ham chiqib ketibdi nafitga olish. Super. Do'stligimiz uchun. Xo'p. Ya'ni doramma ko'rdingiz. Ham. Qurtni maydalab oldik. Ach. Qurtni maydalab yumshat o'lcha bilan tuz ham qo'shamiz. Alishtamda endi. Endi tatib ko'rib sizlarga bahosini aytamiz. Tuz bilan qurt. Okay, что ли? Yaxshi. Tuz bilan qurt menga 10 dan 7. Da. Mana biz bo'shatib oldik. Yotmoqchiman YouTube'ni o'sha 4-chi qismiga kelib qo'ydik. Yo'q, 5-chisiga keldik. O'zi 4dan ko'ryaptik. Bo'lganiga ustimizga kiyib oldik. Uzr, sizlarga yaxshi ko'rsatmadim unchalik. Mazza qilib dorama ko'rib yotdik degan nima deysizlar. Ivotani endi ishtiramiz. Piknikimiz ham va nihoyasiga yetib qoldi. Sizlar oxirigacha ko'ringlar. Hali tugamadi. Vallahi podpiska bosishganda qilmanglar. Mazza qildik. Sizlar pikniklarga chiqinglar. Sizlar do'koninglarning ismini kommentda yozib ketishinglar. So'ragan bo'lardi va nechinchi like bosdingiz va podpiska bosdingiz. Podpiskam qancha edi? Shuni ham yozib keting va shunaqa chiroyli qilib narsalarni yig'ishtirib olamiz. Вот, men nimadir laqab yuribman. Xosligi o'ynab ham beraman. Faqat tezlashib ketgan ko'rmaydimchalik. Вот, biletimiz juda ham yomon bo'lib ketibdi. Va buni albatta yuvib yuboraman. Buni mana shunaqa qilib chiroyli qilib birinchi qoqib olamiz va albatta yuvib tashlaymiz. Uyimda. Olmani yemabmiz ham, esim to'yib ketdi endi, Xudoga shukr. Вот, mana shunaqa qilib chiroyli qilib yashtiramiz. Mazza qildik. Yağmur tindi. Sen kaçta beramiz. Ya, ketdim. Bye bye. Endi men yugurib boraman. Shoqqa tappa. Xabar bo'lyapti. Men ketdim. Xullas qilinglar. Bugun Arafat bilan o'tgan piknikimiz men uchun juda ham unutilmas va zavqli bo'ldi. Juda zo'r bo'ldi. Bak, endi kirib ketyapti. Kirib ketdi. Mana shay qo'yib. Vah. Bitta o'chirgan daraxtimizni ham ko'rsataman. Mana shu daraxt, bu yerda shirin, bu yerda katta do'cha daraxti bor. Bu yerda hech kim yashamaydi. Ko'rayotgan bo'lsanglar, birada yotsa deb qo'ygan, sotilyapti. Shuning uchun ham hech kim yo'qligi uchun mazza qilib oldik. Seringlar ham tugab qoldi. Shunaqa, xullas hammaga xayr, 85-marta xayrlashishim. Hammalar bilan xayrlashamiz. Sizlar like va podpiska bosishganda qilmanglar. Qiynashmas chunki bosib qo'yaveringlar. Hech nima qilmaydi. Bu o'tgani yomg'ir mayda juda maydalab yog'yapti. No ataklari sezilmayapti. Sizlarni yaxshi ko'raman. Love you. Xohlasangiz